Insonning taqdiri tug'ilmasdan avval uning peshonasiga bitilishi haqidagi hikmatga ishonilsa, demakki mening avvalim va oxirim ham baxshilik. Bizning Surxon tomonlarda azaldan baxshilik san'ati bardavom bo'lgan. San'at baxshining qo'lidagi do'mbirasi bilan, ovozi bilan og'izdan og'izga o'tib kelgan. Otam Bolta Aliyevning mohir do'mbirakash bo'lganligi, baxshichilik mening hayotim va qismatimga aylanishiga zo'r bir turtki bergan. Alqissa Qarajon Alpamishdan bir boshdan hammasini so'ragandan keyin Qarajon o'pkagina qilib, otangni aytding, mayli aytding, enangni aytding, mayli aytding, yoringni aytding, mayli aytding, singlingni aytding, mayli aytding, ulingni aytding, mayli aytding, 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 keng aytding, peyli o'ydi keng aytding. Ha, men senga qanday do'st bo'laman? To'shakdagi yoring Barchindan menday do'stni so'ng aytding dedi. Kela nima bo'lsa bo'ldi dedi tagin Qarajon. 7 yildan bermagan bu shakning ichida zindonda yotibdi, ko'ngli yorim bo'lib. Men nima bo'lsa ham yerning ustida buning yo'liga Qarajonni qoldirgan singlisi bilan Jadigar yetim bolasi. Nasib bo'lsa Qarajon bobom otam topib keladi deb. Belidan orqanni chechib ichkariga tayladi, Alpamish belidan mahkam bayladi. Keyin olib chiqarolmay, chiqarolmasa ham bir kuchini sinab ko'rsin dedi. Shunda shakning yarmiga chiqarib olib kelsa, shunda hozir ko'zini ochib qarasa Alpamish olib ketgiday. Oyoqni tirab turib ko'nglidan bir gap o'tdi. Shu yerdan eson-omon olib borsa, meni boshim Qo'ng'irotga. Borib men olib keldim deb betima solsa, undan ko'ra shu yerda yotganim yaxshi, o'lganim yaxshi deb oyoq tirab turdi. Yuqoridan Qarajon tortyapti, pastdan turib Alpamish tortyapti. Ikki zo'rning oldida bir chilbir nima deb shart tillab uzilib ketib, qaytadan Qarajon Alpamish joyida yotaverdi. Ha do'stim, ko'ngling irig ekan, olib kelgan jibing chirik ekan dedi. A jo'linga singling bilan bolang qarab yotdi, nima javob aytaman? Ochilib gul so'lgan ekan, kun qiyomat bo'lgan ekan. 7 yillab ketgan akang bilan otang chakda yotib o'lgan ekan. Otni so'rasa, dashta nima ko'p o'lgan otning suyagi xurjunga sobalasinda mana otini suyashib qolgan ekan deb ishonadi. Ana shunda Qora To'valning beliga minib Qarajon iziga qayta bersin. Endigi gapni Hakimbekdan eshiting yana. Bir Qoyqibat degan cho'pon bor edi. Bozorda mol, tashda mol boqib yuradi ekan. Bir sarka kelib taylab ketgandan keyin sarkani xomxatalay go'shi bilan jiyib yotdi. Sarkaning suyagidan chanqovuz qildi. Qoyqibatga berdi. Olib borib bozorga chalasan. Kim qilganini aytmaysan dedi. Shunda bozor kuni olib borib chanqovuzni bir yerda chalaverdi. Tavkayim degan bir qiz kanizini iyartib bozorda oralab yurib edi, qarasa bir yerdan chanqovuz tovushi chiqdi. Shunda Qoyqibat keldi, enajon atib quvib ketdi qizlarga qo'shilib. Bir joydan mahkam ushlab olib, daraqa mahkam baylab turadi. Ko'shkisiga borib chanqovuzni xo'p xumordan chalib xumordan chiqib kelib, "Ey juvarmag o'lgir Qoyqibat, bu chanqovuzni kim qildi?" dedi. Shunda 7 yildan bermagan Boysin Qo'ng'irot eldan kelgan otamning bandisi bor Alpamish qildi dedi. Eshitganman, bilmayman, olib borasanmi dedi. Hamma joyim tayoq yeb shovshab qolgan suyaklarim ko'tarib borsang aytaman. Ana shunda Qoyqibat keldi, Tavkayim ko'tarib chakka qarab borayotgan joyi Alpamishni ko'raman. Bundan boshqa batardi, ko'rmagan xavfi xatardi. Bismillah dedi tavkayim, qoyqibat keldi ko'tardi. Şair quvonar til bilan, bulbul quvonar gul bilan, ota ena quvonadi, Xudo bersa tul bilan. Qoyqibat keldi ko'tarib, borayapti yolg'iz oyog'i yo'l bilan. Qoyqibat qulg'ir quvonar, tavkayimday gul bilan. Parvardigar panada, halini bilgan donada, qoyqibatning aytganiga tavka qurg'ur ko'nadi. Bismillah dedi tavkayim, keldi ko'tarib jo'nadi. Ko'targan gulgana, senga minib boradi, qoyqibat kelday kelgana. Ay tavkayim, tavkayim, ko'krak bo'ldim malayim, yo'ldan uzog'an kelgaya bergin alayim. Bozg'ana, bozg'anam, og'zingda chanqovuzg'ana, akalar degan tovushing chanqovuzdan sozg'ana, sozlab chanqovuz chalsang ay, to'xtaydi qora g'ozg'ana. Og'ir yurmagin juvarmak, yurgina deyman tezgana, ustiga nangda boramiz, qatiqlab qora bizgana. Yurishlaring tavkayim, bu kallarga sozg'ana. Ay tavkayim, tavkayim, ko'krak bo'ldim muloyim, yo'lning uzog'in bergina, kalga qara qilayim. Baqadab, baqalaqlaring shiqidab, qatag'lasam kulasam, miyog'ingning qiqidab, o'kcha bilan kavushing toshqa tiyar tiqidab, ah borayapsan yuvarmaga, ah badanlar shiqidab. Ay tavkayim, tavkayim, ko'krak bo'ldim olayim, yo'ldan uzog'in kelgaya bergin Xudoyim. Mang basım, mang basıp, ik oyog'ing teng bosib, borayapsan tavkayim, peya o'ydi keng bosib, o'ng qadami chap qadam, bir-biridan so'ng bosib, orashqaning tavkayim, bizga nega munosib, isga borsam keladi, atir o'pala sozib. Ay tavkayim, tavkayim, ko'krak bo'ldim olayim, yo'ldan uzog'in kelgaya bergin Xudoyim. Nechaga nechaga bulbullar sayrar ximchaga, jabr bo'ldi voy boradim, tavkayimday qichchaga, kaldi ko'tarib boradi, toshdiya tergan ko'chaga. Xudo iymon deb bersin kaldayim bir bachchaga. Ay tavkayim, tavkayim, ko'krak bo'ldim muloyim, yo'ldan uzog'in kalgaya bergin Xudoyim. Qarang, qarang qoshig'a, qarang ikkovning ishiga.